2026-yil 1 apreldan boshlab O'zbekistonda naqd pulga uy-joy, avtomobil oldi-sotdisi bekor qilinadi. Prezident farmoniga ko'ra, endilikda bir qator yo'nalishlarda to'lovlar faqat bank kartalari yoki elektron to'lov tizimlari orqali amalga oshiriladi. Mamlakatda naqd pulsiz hisob-kitoblarni kengaytirish va yashirin iqtisodiyot ulushini qisqartirishga qaratilgan yangi tartib joriy etiladi. Prezidentning 2025-yil 10 dekabrda qabul qilingan farmoniga ko'ra, 2026-yil 1 apreldan boshlab bir qator yo'nalishlarda to'lovlar faqat bank kartalari yoki elektron to'lov tizimlari orqali amalga oshiriladi. Yangi tartibga muvofiq quyidagilarni naqd pulga sotish yoki xarid qilish taqiqlanadi: Davlat organlari tomonidan ko'rsatiladigan xizmatlar, elektr energiyasi, tabiiy gaz va ichimlik suvi uchun to'lovlar, alkogol va tamaki mahsulotlari, avtomobillarga yoqilg'i quyish shoxobchalarida neft gaz mahsulotlari hamda elektr transport vositalarini quvvatlashtirish xizmatlari, qiymati 25 million so'mdan yuqori bo'lgan barcha turdagi tovar va xizmatlar, ko'chmas mulk obyektlari, 10 yildan oshmagan MNO toifasiga kiruvchi transport vositalari hamda maxsus avtotransport vositalarining oldi-sotdisi. Farmonga ko'ra, ushbu chora-tadbirlar 2030-yilga qadar kuzatib bo'lmaydigan iqtisodiyot ulushini yalpi ichki mahsulotga nisbatan 1,3 baravarga qisqartirish hamda aholining savdo va xizmat uchun naqdsiz to'lov ulushini 75% ga yetkazishga xizmat qiladi.